Qiz, yordam kerak emasmi? Garchi qancha oshiqlaring bo'lsa ham, mendek sevolmas. Ko'ngil istar bir o'zingni, boshqa o'rning bosolmas. Yozay desam ojiz qalam, ta'rifingiz. Aptekachi singlimku, родной im. Родной im? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuring, ketdik, ketamiz. Qoch. Man jentlmenman, yordam berishim kerak. Manga jaydari bor yoqadi, jentlmenlar yoqmaydi. Yuring, ketaylik. Sizni menga Xudo yetkazdi. Mashinam buzilib qoldi, qarang. Xudo meni ham yetkazdi bularni olib ketishim uchun. A bizda buni to'g'irlab beradigan. Qani, qochingchi. Ketayotganda o'zidan o'zi o'chib qoldi. Yaxshiyam keldinglar, opa. Opa? Qatta opa ko'rasiz? Man sizdan kichkina bo'lsam kerak. Nima jahl qilyapsiz? Asabam ketibdi. Ketibdi. Nima ketibdi? Shlang uzilib ketibdi. Ular boshqatdan qo'yib yuborish kerak. A to'g'irlang unda. Nima qilyapman hozir? Ko'p gapiryapsiz.